Qancha ekan bu, aka? Ena bular ikkita tug'ganmi? Ikkita tug'ganmi bu? 10 million ekan ana shu. Qo'ling baraka to'plasin. Ikkita tug'gan. Nechinchi qo'rin tug'ishi? Ana. Ana bu to'rtinchi, uchta tug'gan ana. Любой. Assalomu alaykum, narsa. Suyanib kirishdi. Yana ikkita tug'gan. Nechi pul ekan bu, aka? 10 million. Ikkalasi ham qo'chqormi? Nechinchi qo'rin? Uchinchi qo'l. Uchinchi. Bo'lishi qancha? Yana kelishtirib beraman dedingiz. Nomer telefon bo'lsa ayting, aka. 77lik 050 0 07 79. Buni qancha deyapsiz? Ana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. 10 million deyaptilar, yana kelishadilar. Ha, Qo'chqor. Qo'chqor qancha ekan, aka? 4,5. 4,5. Kami bor yana. Zo'r qo'chqorcha bo'yi bir 70 plyus bor. Nomer telefon bormi, aka? Ayting. 91lik 977 86 38. Ana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Yana kelishib beradilar. Ana ina bola yana bitta tug'gan. 44 deyaptilar. Mana yana nima degan? Bolasi modda. 3-qoringa tug'gan. Shuda endi halolligi uchun aytyapman-da. Halol. 4 million savdo bo'libdi. Zo'r. Badani Bir oylik bo'lgan bolasi. Yaxshi bo'lgan sotasiz-ku. Nechiga? Yana ena bola bitta tug'gan. Nechi pul ekan bu? Ona bola 6 million deyaptilar. Qo'chqormi bolasi? Nechi pul bo'lsa berasiz, aka? Nechi pul bo'lsa berasiz? Aytaverasiz. Yana kelishtirib beradilar. Chiroyli ekan. Nomer telefon bormi, aka? Ayting. 95lik 822 88 44 ekan. Bozoringiz bersin. Yana taka. Assalomu alaykum. Taka qancha ekan, aka? 2,5. 2,5 deyaptilar. Bir yosharmi? Ha. Sal o'tgan. Nechi pul bo'lsa berasiz? Taka zo'r ekan. 2 bo'lsa beradilar. Nomer telefon bormi? Ana bular ona bacha ekan. 700, 2 million 500. 2 million 500, 2 million 700 deyaptilar. Bittadan tug'gan. Bittalik, narxi Ha, bittasi modda. Nomer telefon bormi, aka? Bor. Ayting. 99lik. 99lik 114 114 66 80. 66 80. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'chqorni. Qo'chqor nechi pulga oldingiz, aka? Nechi pulga oldingiz buni? Nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi bu? Uni bilan bunisini oldim, aka. Nechi pulga oldingiz? 4 million 850. 4 million 800 zo'r ekan. 85 plyus bor bu. Olib turibdi. Aka. Bunisi boshdan, aka. Bunisi Bunisi qancha? Surxoni Qo'chqoridan, aka. Surxondaryo 5,5 bo'lsa beramiz. 5,5 bo'lsa beradilar. Ana shu bilan shaqshaq. Nomer telefon bo'lsa ayting, aka. 90lik 90lik 298 89 298 88 298 89 24. Bundan aka yana bir bor 15 ta. Zo'r, yana 15 ta bor ekan. Akaga telefon qilasizlar, если что. Bu 80 80 plyus bor. Hisori. Hisor ekan. Zo'r badanlari. Bozoringiz bersin. Mayli aka. Mayli, sog' bo'ling. Mana qo'chqor. Bu 790 plyus bor. Nechi million qo'chqorni aka? 7 deyapmiz. 7 deyaptilar. Necha yoshar? 3 yoshar. 3 yoshar ekan. Nomer telefon bormi aka? Ha, egasi yo'q. 7 deyaptilar. Где-то bir 85, 86 plyus bor. Zo'r ekan, uzun qo'chqor ekan o'zi ham. Mana qo'chqorcha. Qo'chqor nechi pul ekan? 5 million aka. 5 million deyaptilar. Beylar 70 plyus bu. Necha yoshar bu? Bir yoshardan o'tgan. 4 yoshardan o't. Ha, 1 yoshardan o'tgan ekan. 5 million. O'qi necha pul o'qi? O'qi. 100 kam. Taksi puli. Bu qancha bu? Bular 5 deyapman, kelishib beramiz. Men 5 deyaptilar. Nomer telefon bormi aka? Nomer telefon bo'lsa ayting. Nomer telefon? Ha, Bor. ayting. Qo'shimda gapirsam tushunasizmi? Ha. Navbat 4 kating. 94lik. Ha. Cho'rsa abda 417 417 16 56 16 56. 54. Ha, bozoringiz bersa aka. Mana qo'chqorimiz zo'r ekan, shoxli ekan bu. Bo'ylari 90 plyus bu. Nechi pul ekan bu aka? Qo'chqor. Ha? Qo'chqor nechi pul ekan aka? Qaysi biri? Ana shu. Shoxli. 9 deyapmiz. 9 million deyaptilar, 9 million. Zo'r ekan o'zi. Badanlari zo'r. Necha yoshar? 3 yoshar. 3 yoshar ekan. Nomer telefon bormi? Nomer telefon bo'lsa ayting. 99lik 105 26 36. Kelishadilar, telefon qilasizlar. Ha, bozoringiz bersa aka. Mehriddin 98. Ha, YouTube'da. Instagram yo'q. Только YouTube. Qo'chqor qancha ekan aka? Qo'chqor. 4 million deb. 4 million deyaptilar, sho'xli ekan. Bir yosharmi? Bir yoshar bo'ldi? Ha. Bir yoshar ekan. Kadon savdo kerak Badru. Unisi qancha? Badru. Bunisini 5 deb. Unisini 5 deyaptilar. Duraga ekanda. Bu ham bir yoshar bo'lganda. Barra ekanda o'g'li. Zo'r, badanlari zo'r. Nomer telefon bormi aka? 95lik 95lik 277 277 97 92. 97 92 ha. Bozoringiz bersa aka. Yechicha qancha ekan aka? 15 deyapman aka. 15 deyaptilar. Assalomu alaykum. Bo'g'oz bu, bo'g'oz. Bo'g'oz ekan. Bir yoshar, bo'g'oz ekan. 1 million 500 deyaptilar. Arzon bo'ladi. Yana arzon bo'ladi. Kelishlarlar. Nomer telefoningizni ayting aka. Yo'qmi? Ha. Mayli, bozoringiz bersa aka. Mana yana ina bo'lar. Nechi pul ekan aka? 6,5 deyaptilar. Bolasi qo'chqor ha? Bolasi ham chiroyli ekan. Qo'chqorcha. Zo'r ekan lekin bolasi ham. Nechinchi qoringa? 3-chi sana shu. 3-chi qoringa turgan ekan. Nomer telefon bormi? Bor. Ayting aka. 91lik 91lik 840 840 75 05. 75 05. Mayli, bozoringiz bersa.